Toza дом imizda 67 kvadrat, ikki xonali kvartiramiz sotiladi. 100% евроремонт jihozlari bilan. Podyezddan kirib kelaverishimiz. Oyoq kiyimlarimiz kafel, gilamlar to'shalgan. Idishini chiroyli прихожий mebellar qilingan. Oxirgi modada yaxshi narsalardan ishlangan. Şimdi katta oyna bilan декоративный etib ishlab qo'yibdilar. Yerlarimizda mebellari oyamog'li, chiroyli, bu yerda TV zonalarni qilib qo'yibdilar. Yana bu yerda katta koridori, ishining o'ng tarafimizda санузел, to'g'rida zali, кухня и bu yonimiz спальня si bo'ladi. Eshiklarimiz ham заказ etib, zo'rini o'zi o'tirganlar, oyoq kiyimlarimiz parket pol. Dushimizni ko'ringlar, bu yerda osma unitazlar pastlari, подсветка li mebellari bizdan tushundik. Полотенцесушитель, hamma narsasi 100% tayyor. Kafeldan yaxshilarini aynan 45 gradus chiqarib, chiroyli etib o'tirilgan. Вытяжка lari Ariston. Так, taratadigan смеситель largacha qo'yilgan. Dushimizni bir ko'ringlar, dim чётко yunadi yerina. Shampunlarni qo'yib qo'yadi, yerlarimiz ham подсветка larni qo'yib ishlangan. Dim sifatli, yaxshi narsalardan ishlangan. Халтура ремонт etilmagan. To'g'rimizda zali, zalimiz yana chiroyli mehmonxona etib qo'yasizlar, pardalar osilgan. Потолок lar mana oxirgi modada lyustralari, bu yoqda зима-лето Citronic konditsionerlar dahshatidan. Bu yerda TV zonasi, mebellari joylashgan, bir televizor osib berasiz. Подсветка larni qilib qo'yibdilar, yana chiroylatib. Gilamlar ham oyog'ingiz girib ketadigan чётко, yaxshi gilamlardan, hamma jihozlari bilan ko'rib turgan holatimizda под ключ sotiladi kvartiramiz. Bu yonimiz кухня si, oshxonasi bo'ladi, reyestrlar qo'yilgan yana. Unda котёл lari, мойка si, bu yoqda plitalari, вытяжка, холодильник, hamma narsasi 100% tayyor holatda. Eshiklarimizga e'tibor etinglar, yaxshisidan qo'yilgan. И bu yonimizda спальня miz bo'ladi. Спальня mebellari, endi mebellar ham oxirgi modada, yana osmalaridan qilingan. Pardalarimiz bu yerda chiroyli bo'lib turibdi yana. Shkaflarimizdan o'rnashtirib, zo'ratib turib qo'yibdilar. Uyimiz 67 kvadrat, 8 etajli дом ni 7 etajida, toza дом ni, lift ishlab turibdi. Narxi 50 ming dollar. Kimni qiziqtirsa, ekrandagi nomerimizga aloqa chiqaverasizlar. Bir layk bosib, bizlarning kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.